Mol deysizlar-ku, mol bo'lsa ham mana zumrani qilayotgan ishini qaranglar-da. 50 marta qo'yib qo'ysang, 50 marta tushaveradi bitarasi. Mana. Ne qilma, bolam? O'sha yerda turish kerak. Tushirma. Boshqalar tushirmaydi, mana odoblari ham bor. Bitta mana shu. Rahmat senga. Buni mana bunaqa долбоёб ligining asosiy sababi nimada bilasan? Qo'lda ham tishlayapti. Xullas, Bu o'g'il bola. Shuning uchun bu долбоёб. To'g'rimi? Ko'rsat qani. Endi qornimdan ishlamoqchimisan? Ochib tur. Tishi bor akalar. Ana xayoliga bormagan. Mana yerda tepasida mana yerda tishi yo'q. Mana jag' tomonda ikkita tishi bor. Ko'rinyaptimi? Jag' tomonda uzib oladi, uzib. Mol deysizlar-ku, mol bo'lsa ham mana zumrani qilayotgan ishini qaranglar-da. 50 marta qo'yib qo'ysang, 50 marta tushaveradi bitarasi. Mana. Ne qilma, bolam? O'sha yerda turish kerak. Tushirma. Boshqalar tushirmaydi, mana odoblari ham bor. Bitta mana shu. Rahmat senga. Buni mana bunaqa долбоёб ligining asosiy sababi nimada bilasan? Qo'lda ham tishlayapti. Xullas, Bu o'g'il bola. Shuning uchun bu долбоёб. To'g'rimi? Ko'rsat qani. Endi qornimdan ishlamoqchimisan? Ochib tur. Tishi bor akalar. Ana xayoliga bormagan. Mana yerda tepasida mana yerda tishi yo'q. Mana jag' tomonda ikkita tishi bor. Ko'rinyaptimi? Jag' tomonda uzib oladi, uzib.